Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. CNN agentligining 27-iyul kungi tasdiqlangan xabariga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Jo Biden Rossiya bilan eng muhim shartnomani imzolashga shaxsan rozilik bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, Jo Biden 27-iyul kuni Qo'shma Shtatlar federal qamoqxonasida o'ziga belgilangan muddatni o'tayotgan Viktor Butni, Rossiya qamoqxonalarida saqlanayotgan Paul Whelan va Britney Grant Trainerlar bilan almashtirish taklifini ma'qullagan. Xo'sh, yuqorida nomlari tilga olingan kishilar kim o'zi va bu kelishuv nima uchun ikki tomon uchun ham muhim sanaladi? Javob beramiz. Bir necha tillarda bemalol gaplasha oladigan Rossiya fuqarosi Viktor But 90-yillarning eng kuchli tadbirkorlardan biri bo'lib, u qurol savdosi bilan shug'ullangan. Shuningdek, Viktor But qurollarni sayyoramizning eng qaynoq nuqtalariga, aniqrog'i jang maydonlariga yetkazib berib turgan. Amerika Qo'shma Shtatlari hukumatı uni 2008-yilda o'zicha bir necha yirik xalqaro jinoyatda ayblab, Tailandda Tailand hukumatiga buyurtma asosida qamatadi. Keyin esa o'z hududiga, ya'ni Qo'shma Shtatlarga ekstraditsiya qildiradi. Viktor Butga Qo'shma Shtatlar federal sudi 25 yil qamoq jazosi tayinlaydi. U bilan almashtirilishi ko'zda tutilganlar esa amerikalik mashhur basketbolchi Britney Griner Moskvada aeroportda narkotik modda bilan qo'lga tushib, 10 yil qamalish arafasida turib. Paul Whelan esa amerikalik politsiyachi bo'lib, uni Rossiya sudi ayg'oqchilikda ayblab, 2020-yilning 15-iyun kuni 16 yilga ozodlikdan mahrum etgan va bu ikki amerikalik fuqarolar endilikda Rossiyaning eng mashhur ayg'oqchilaridan biri. Qurollar savdosi bo'yicha Al-Qoida yu Talibonga juda yaxshi tanish bo'lgan Viktor But bilan almashtirilishi mumkin. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Erkaklar va ayollar uchun yuzdagi dog'lar va boshqa teridagi notekisliklarni, shuningdek, yuzdagi husnbuzarlarni bir zumda yo'qotish Green Mask bilan endi umuman muammosiz. U yuzdagi ajinlarni tekislashda, terini qarishdan himoya qilishda, husnbuzarlarni yo'qotish va oldini olishda qolaversa, yuzdagi o'lik to'qimalarni yo'q qilishda eng samarali va ishonchli vositadir. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. Eslab qoling, to'lov mahsulot siz qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshiriladi. Green Mask teringizga yangi hayot.